Assalomu alaykum hamyalarga, kanalimizga xush kelibsizlar. Hozirgi videoda spitsiyada to'qishni o'rganamiz. Kuruchokda to'qilgan bir qancha ishlarimiz bor. Endi spitsiyada to'qishni ham boshlaymiz. Bundan oldin bir narsani bildirmoqchiman. Spitsiyada to'qilgan bilan kuruchokda to'qilganni farqini ko'rsatmoqchiman sizlarga. Bu ishimiz mana spitsiyada to'qilgan. Ko'rib turganlaringizdek, spitsiyada juda ham yaxshi chiqadi deb o'ylayman. Kuruchokdan ko'ra spitsiyada to'qigan narsalar yaxshi cho'ziladi. Bilgan kuruchokni ham yomon demayman, o'ziga yarasha chiroyli, anaqa uzorlar bilan chiroyli nimalar bilan chiqadi kuruchokda ham. Spitsiyada to'qish qiyinroq deyishadi ko'pchilik. Yo'q, hech ham qiyin emas. Spitsiyada ham juda ham oson to'qiladi. Mana yana bir qancha primerlar qilsak, mana bu spitsiyada to'qilgan shapka. Bu ham o'ziga yarasha chiroyli. Kuruchokda ko'proq oralari ochilib qoladi, spitsiyada unaqa emas. Hozir yana xullas, hamma narsani o'ziga yarasha nimasi bor, spitsiyani ham, kuruchokni ham. Mana bu kuruchokda to'qilgan ishimiz. Kuruchokda albatta uzorlari ochiq qilib to'qish oson. Bir qo'llilik uchun, bitta qo'ldalik uchun osonga o'xshab tuyuladi. O'ziga yarasha juda ham chiroyli chiqadi bu ham. Xullas, endi boshlaymiz ishimizni. Endi bularni bir chekkaga olib, darsimizda petli olamiz aytib o'tganimdek. Birinchi boshlanishda kattaroq ipdan foydalanganinglar yaxshi. Ipimizni ichidan chiqarib olamiz. Ichidan udobniroq chiqarish. Kuruchokni ham ipga qarab tanlaymiz. Ipimizda mana qog'ozga yozib qo'yadi. Mana bu yerda 3,5 dan boshlab 4 raqamli spitsagacha tavsiya etilibdi. Biz 3 raqamli spitsadan foydalanamiz. Hozir yonimda bor spitsa 3 raqamli bor ekan. Ipilarda nimasiga qarab nima qila olasizlar, mana shuncha ip yetadi bizga. Qancha petli olsanglar, qancha petli ko'p bo'lsa, shuncha ko'p ip ajratamiz bu tarafga. Hozir bizga ozgina petli yetadi, petli olishni o'rganishimiz uchun. Mana kalta ipimiz, mana kalta ip bu tarafda qoladi. Kalta ipimizni bosh barmog'imizga uzun matokdan chiqqan ipimiz, ya'ni matokdan chiqqan ipimiz ko'rsatkich barmog'imizga qo'yamiz. Mana endi shu 3 ta barmog'imiz bilan yopamiz bu ipni. O'ng qo'limizga spitsani olamiz. Mana 2 ta barmog'imizni o'rtasidagi ipni ko'taramiz tevaga. Mana tevaga ko'tarib tortib olib kelamiz mana bosh barmog'imizga. Bosh barmog'imizdagi ipni mana bu tarafidan olamiz. Mana ichiga kirib olamiz. Kirdik. Endi ko'rsatkich barmog'imizdagi ipga aylantiramiz. Yana bosh barmog'imizdagi ipga qaytamiz. Mana ichiga kirib olamiz. Bosh barmog'imizdagi ipimiz ichiga kirdik. Endi bosh barmog'imizdagi ipni qo'yib yuboramiz. Endi ipimizni tortamiz. Mana ikkita petli har doim boshlanishida ikkita petli hosil bo'ladi. Endi qolganlari bittadan petli teramiz. Mana petlamiz bo'lgandan keyin ikki tarafga ipimizni ikki tarafga ayiramiz. Mana kalta ipimiz har doimgidek bosh barmog'imizda, uzun ipimiz ko'rsatkich barmog'imizda. Mana bosh barmog'imizdagi ipni olamiz. Ko'rsatkich barmog'imizdagi ipdan olamiz. Bosh barmog'imizdagi ipga qaytamiz. Endi qo'yib yuboramiz. Mana bosh barmog'imizda ipni qo'yib yubordim. Endi tortamiz. Mana bitta petli hosil bo'ldi. Mana bu bilan 3 ta petli bo'ldi. Yana bosh barmog'imizda ipni olamiz. Ko'rsatkich barmog'imizdan ip olamiz. Bosh barmog'imizdagi ipga yana qaytamiz. Ipimiz qo'yib yuboramiz, tortamiz. Mana yana bitta petli bo'ldi. Mana shunaqa qilib ko'rsatkich barmog'imiz bosh barmog'i, ya'ni bosh barmog'imizga, ko'rsatkich barmog'imizga, bosh barmog'imizga yana qaytamiz, ipimiz qo'yib yuboramiz. Mana yana bitta petli hosil bo'ldi. Mana shunaqa qilib petli teraveramiz.
Bosh barmog'imizga ko'rsatkich barmog'imizdagi ipni bosh barmog'imizdagi ipga qaytamiz. Bosh barmog'imizdagi ipni qo'yib yuboramiz. Keyin tortamiz mana. Shunaqa qilib nechta petla kerak bo'lsa, shuncha terib olamiz. Mana aytib o'tganimdek, qancha uzun petla tersanglar, u kalta ipimizni shuncha uzun olib qolamiz. Hozir mana ajratib qolgan ipimizga mana petla olamiz. Shunaqa qilib mana olingan petlalarimiz. Bosh barmoq, ko'rsatkich barmoq, bosh barmoqqa yana qaytamiz. Mana o'sha ipimiz tugayapti bu tarafdagi. Kalta ipimiz tugayapti. Shuning uchun qancha petla kerak bo'lsa sizlarga shuncha uzunroq ip olib qolamiz. Mana ipimiz yetdi. Mana shunaqa qilib petla teramiz. Mana biz ajratib qolgan ipdan 24 ta petla chiqdi. Petla terish qiyin ekan deb tashab qo'ymanglar. Harakat qilinglar, ozgina harakat qilsanglar. Albatta insonning qo'lidan kelmaydigan ish yo'q. Hamma narsani inson qilib ketadi. Shuning uchun ozgina harakat qilsanglar, albatta o'xshab ketadi. Ko'rib turganingizdek, hech qanaqa qiyin joyi yo'q, rosa oson. Keyingi darslarimizda platochni to'qishni, keyin rezinka to'qishni keyingi darslarimizda albatta o'rganamiz. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, Allohga omonat bo'linglar.